Hammaga assalomu alaykum. Mana sizlar Instagramda o'tirasizlar. Reklama chiqib keladi, kredit beramiz, u bu deb. Hozir men bittasiga kirdim. O'zim uchun tekshirib olish uchun sizlarga ham ko'rsataman. Mana yozyapman ularga. Kredit taklif qilishyapti. Foizini kamaytirib, u bu qilib. Mana как будто bu kredit chiqazib bergandek bo'ldi menga. Ana kerakli narsalarni so'raydi, pasport данные, karta o'sha joyda. Men o'ylab topib, karta nomeri, keyin ism familiyani o'ylab topib, pasport данныйlarni noto'g'ri jo'natib yubordim. Sal vaqt o'tib menga mana tushirib beryapti. Men bu tashlagan faylini загрузка qilmanglar, umuman keragi yo'q bu narsani. Oxirida pul so'rashni boshlaydi. Kredit olishingiz uchun pul to'lashingiz kerak deb. Umuman bergan kartasiga hech qanaqa bir tiyin pul o'tkazib ko'rmanglar. Bu hammasi laxatron.